Assalomu alaykum. Efirda Qashqadaryo axboroti informatsion dasturi, studiyada Laylo Qudratqulova. Qarshi shahrida O'zbekiston xalq demokratik partiyasi viloyat kengashining 7-chi plenumi bo'lib o'tdi. Dastlab shu haqda. Unda partiya viloyat kengashi hamda viloyat partiya tashkiloti taftish komissiyasi a'zolari, tumanlar va shaharlar partiya tashkilotlari rahbarlari, yoshlar va ayollar qanotlari faollari, hamkor tashkilotlarining vakillari ishtirok etdilar. Xalq demokratik partiyasi O'zbekiston Respublikasi prezidentligi saylovida ishtirok etish uchun saylovchilarning imzolarini yig'ishga kirishdilar. Bugungi plenumimizda ko'rsatilgan asosiy maqsad 1-iyungacha O'zbekiston Xalq demokratik partiyasining qurultoyi bo'lib o'tadi. Mana shu qurultoyga Qashqadaryo viloyatidan ham delegatlar saylanadi. Mana shu delegatlar bo'lajak nomzodimizni masalasi bo'yicha uzil-kesil o'zini fikrlarini bildirib qaror qabul qilinadi. O'zbekiston Xalq demokratik partiyasi Qashqadaryo viloyat kengashi tashkilotlari tomonidan ham mana imzo jarayonlariga kirishish bo'yicha ishlarni amalga oshiryapmiz. Shuning uchun bugun faollarimiz mana shu ishda faol ishtirok etishiga qatnashishyapti. Bugun plenumda yig'ilgan barcha tashkilot, korxonadan kelgan faollarimiz, partiya a'zolarimiz va barcha faollar mana shu bo'lib o'tadigan plenumda prezidentlikka qo'yiladigan saylov oldi nomzodni qo'llab-quvvatlaydi va saylovda faol ishtirok etishimizni ta'minlaymiz degan maqsadda bugungi plenumda ishtirok etyapmiz. Saylov kodeksiga muvofiq siyosiy partiya nomzodni qo'llab-quvvatlab jami saylovchilarning umumiy sonini kamida 1%ini to'plash nazarda tutilgan. O'zbekiston Xalq demokratik partiyasi Qashqadaryo viloyat tashkilotlari tomonidan viloyatning barcha hududlarida imzo yig'ish jarayonlari yuqori uyushqoqlik bilan tashkil etilmoqda.